Agar to'xtovsiz shunaqangi qo'rqinchli multiklar yoki videolar chiqishini xohlasangiz, videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Albatta, fikringizni kommentariyada yozishni ham unutmang. Bu video ushbu kanaldan olinib, tarjima qilinib sizlarga havola etildi. Xato kamchiliklari uchun uzr so'raymiz. Bir kishi bozorda shirinlik sotardi. U ochko'z edi, har bir tiyinni hisoblar edi. Bolalar uning do'koni oldida to'planib, bitta konfet so'raganida juda ham g'azablanardi. Keyin bolalar uning do'koniga yugurib, gaplar bilan chalg'itishdi. Qolgan bolalar esa shirinliklarni o'g'irlashdi. U birdaniga hammasini kuzatishga ulgurmasdi. U qo'llarini silkitib bolalarning orqasidan quvlar edi, lekin hammasini tutishga ulgurmasdi. U hech narsa qila olmagani uchun juda g'azablangan edi. Kechqurun do'konni yopayotganida unga uzun paltoli bir chol yaqinlashdi. "Ko'ryapman, seni o'marishyapti", dedi qariya. "Men seni bitta tilagingni bajara olaman." U hatto hayron ham bo'lmadi. Ochko'zlik uni ko'zini shunday qoplagan ediki, "Atrofimdagi hamma narsani ko'rishni xohlayman. Birorta yosh bola mendan hech narsa o'g'irlolmasin", dedi u. Chol kichkina qutini olib chaqnatdi va qorong'ulikka g'oyib bo'ldi. Ochko'z savdogar yelkasini qisib uyga ketdi. Ertasi kuni u qo'lida g'alati qichishishni his qildi. Tirnalab hayratda qoldi. Qo'lining kaftidagi terida kichik bir qora ko'z paydo bo'ldi. Teri qichishishi tarqamadi. U yelkasiga o'tdi. U yerda teri cho'zildi va tarqalib ketdi. Yana bir ko'z paydo bo'ldi. Keyin yuzi qichishdi, bo'yin va beli ham. Butun kun davomida uning butun tanasida ko'zlar paydo bo'ldi. Hattoki ko'krak, qorin, yelkalarida ham. U qo'rquvdan kiyimlarini yirtdi, lekin bu foyda bermadi. U hattoki bu dahshatni hech kim ko'rmasligi uchun qalinroq kiyimlar bilan berkinmoqchi bo'ldi. Lekin kiyimlar nozik ko'zlarga tegib chidab bo'lmas darajada og'riq berardi. U ortga yurayotganida qoqilib yiqilib tushdi. U to'g'ridan to'g'ri orqasini qoplagan ko'zlari bilan tushdi. Endi savdogar atrofni o'rab turgan tomoshabinlar to'dasini ko'rdi. U hamma narsani ko'rardi. Lekin u o'ziga dahshatli og'riq keltirmasdan hattoki joydan qimirlay olmasdi. U yotgan holatda ko'z oldida shirinliklar emas, butun hayoti o'g'irlanayotganini his qilib yotardi. Kanalimizga obuna bo'ling. Bizda sizlar uchun dahshatli hikoyalar